O'rmonni qarash, ey, go'zalligini. Oma, men qo'rqib ketyapman. Nimadan qo'rqasan? Katta ko'cha bilan ketsak emasmidi? Qanaqa katta ko'cha? Mana shu yerda yaxshi. Ya qo'yag'la, qo'rqitishma. Ya Nozimjon icha g'alati emasmi? Ma ey, ammangni uyiga bor, bu anjan shapalag'i bo'ladi. Nozimjon. Tishlimi do'stim? U opongni. Alijon to'rtinchi skorsga urib, ziminga qo'ymasang hozir nimadir bo'ladi-da. Ya onasini yemsa zombiga aylanib qoldimi? Okey. Ya onasini yemsa. Ya onasini yemsin, burgutni kim tishladi?